Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Videongizni yoqib qo'ying, hurmatli nomzod. Yaxshi eshitilyaptimi, ko'rinyaptimi sizga? Ko'rinyapti. Demak, siz iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligimizga sanoat zonalarini rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosariga nomzodingizni bergansiz, tanlovda qatnashyapsiz, shunaqami? Ikkinchi bosqichga keldingiz. Suhbatdan oldim. Demak, sizni suhbat shartlari va komissiya a'zolari bilan tanishtiraman. Xabaringiz bor, bu suhbat Zoom orqali tashkil qilingan, Zoom yoziladi. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish milliy kengashi tomonidan, demak, barcha vazirlik va idoralarga berilgan tavsiyalarga ko'ra, demak, ishga qabul qilish jarayonlarida korrupsiya xavf-xatarlarini oldini olish maqsadida majburiy ravishda internetga, demak, internet tarmog'iga, ya'ni YouTube'ga ham qo'yishimiz mumkin, YouTube'ga. Bunga qarshiligingiz yo'qmi? Qarshiligim yo'q. Rahmat. Bugungi suhbatimizda, demak, ishtirokchilarini aytib o'taman. Hududlarni kompleks rivojlantirish departamenti direktori Rahimov Vohid Sanakulovich. Qatnashyaptilar sanoat zonalarini rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Dilmuradov Aziz Nasriddinovich qatnashyaptilar. Ushbu boshqarmani bosh mutaxassisi To'raqulov Abduazim Hamidulla o'g'li qatnashyaptilar. Inson resurslari va xodimlar salohiyatini rivojlantirish departamenti direktori o'rinbosari bo'lim boshlig'i Shuhratali G'ulomjonovich Dumanov qatnashyaptilar. Yuridik departamentimizdan direktor o'rinbosari ta'minot bo'limi boshlig'i Suhrob Qurbonnazarovich Puychiyev qatnashyaptilar. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Prezident huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligidan kadrlar ma'muriyatchiligi departamenti bosh inspektori Kamoliddin Kamilovich Tagayev qatnashyaptilar. Man Gulnora Achilovna Melibayevaman. Vazirligimiz inson resurslari va kadrlar salohiyatini rivojlantirish bo'lim boshlig'iman. Suhbatimizda kotibamiz ham qatnashyaptilar. Bu bizani bo'limimizni bosh mutaxassisi Ro'ziqulova Aqidaxon Baxtiyorovna qatnashyaptilar. Tartibga ko'ra sizga 3 ta mavzu berilgan edi kabinetingizga. Bitta mavzuni tanlab taqdimot tayyorlab kelgansiz. Shunga sizga hozir 10 daqiqa vaqt beriladi. Qisqacha mazmunini aytib bersangizda, keyin savollarga o'tamiz. Marhamat. Так. Jabirgan Ravshanovich, sizga tavsiya qilardimki, oldin rabochiy stolingizni ochib, keyin demonstratsiya ekraniga kirsangiz, o'shanda bemalol ocha olasiz. Hozir biz nimalaringizni ko'rib turibmiz. Kichik sanoat zonalarini tashkil etish va ular faoliyat amalga oshirishda taqdimotingiz ochilmadi. Boshqatdan yopingda, o'sha aytganimdek, rabochiy stolda ochib taqdimotda, keyin yana demonstratsiya ekranidan kirib bossangiz, o'shanda bizga yaxshi ko'rinadi. Endi ko'rindim. Endi ko'rinyapti. Marhamat, vaqt ketyapti. Boshlaymiz. Kichik sanoat zonalarini tashkil etish va ular faoliyatini amalga oshirishda iqtisod taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligining o'rni mavzusida prezentatsiyani tayyorladim. Bu bo'yicha tanishtirib o'tmoqchi edim. Avvalambor, O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta iqtisodiy yo'nalishlari. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 17 yil 7 fevraldagi 49/47 sonli O'zbekiston Respublikasining yadro rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasi to'g'risidagi farmoniga ko'ra 5 erkin iqtisodiy zonalar, texnoparklar va kichik sanoat zonalarining samaradorligini oshirish bo'yicha
yangilarni tashkil etish bo'yicha belgilab berilgan. Undan tashqari O'zbekiston Respublikasi kichik sanoat zonalarining faoliyatini muvofiqlashtirish va boshqalashtirishni takomillashtirish bo'yicha chora-tadbirlar qarorlari chiqqan 463 sonli 19-21 iyundagi yana iqtisodiyot taraqqiyot kambag'allikni qisqartirish vazirligi va tizim tashkilotlari faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qarori chiqqan 46-53 sonli 2020 yildagi yana bundan tashqari ko'plab O'zbekiston Respublikasi prezidentining 15 tadan ortiq farmon va qarorlar Vazirlar Mahkamasining 7 tadan ortiq qarorlar qabul qilingan ekan kichik sanoat zonalarini tashkil etish va amalga oshirish bo'yicha va shular orqali kichik sanoat zonalarini tashkil etish amalga oshirish tartibga solinadi. Asosiy masala iqtisodiyot taraqqiyot kambag'allikni qisqartirish vazirligi kichik sanoat zonalarini tashkil etishdagi o'rnida vazirlik hududlarida sanoat zonalarini tashkil etishda ularni joylashtirishda uslubiy qo'llanmalarni ishlab chiqadi. Ularni rivojlantirishga qaratilgan yagona davlat siyosatnomasini amalga oshiradi. Vazirlik mamlakatdagi ishbilarmonlik muhitini yaxshilashga qaratilgan qonunchilikni takomillashtirish, kichik sanoat zonalari salohiyatidan samarali foydalanish, iqtisodiy o'sishni ta'minlashda o'rta va kichik biznesni muhim driverga aylantirishni konseptual va strategik yondashuvlarini hamda sohani rivojlantirish borasida fundamental to'siq va muammolarni bartaraf etish chora-tadbirlarini ishlab chiqadi. Shuningdek, xomashyo zaxirasi mavjud hamda aholi zich joylashgan, tadbirkorlik tashabbuskorligi darajasi baland, infratuzilma va yaqin shahar tumanlar atrofida sanoat zonalarini tashkil etish choralarini ko'radi. Hududlarni initsiativ infratuzilma muhitini yaxshilash, sanoat zonalarining jozibadorligini oshirish maqsadida infratuzilma obyektlarini rivojlantirish bo'yicha choralar olib boradi. Iqtisodiyot taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi bilan kelishgan holda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashi, xalq deputatlari, viloyatlar va Toshkent shahar kengashi tomonidan kichik zonalarni tashkil etishda qatnashadi. Ya'ni buni shuningdek yana initsiativ loyihalarni amalga oshirish haqidagi bitimlar, uzoq muddatli ijara shartnomalariga asosan sanoat zonalari ishtirokchilari tomonidan o'zlariga yuklatilgan majburiyatlarni bajarish bo'yicha monitoringlarni olib borishda qatnashadi. Kichik sanoat zonalari 2020 yil holatiga 298 ta yer maydoni 2000 gektardan oshib, loyihalar soni esa 3.5 mingtadan ortiqni tashkil etayotganini ko'rishimiz mumkin mana bu slaydimizda. Ya'ni 2016 yildan 2020 yilgacha 5 barobar 63 tadan 298 tagacha oshganligini ko'rishimiz mumkin. Bu bilan hududlarda kichik sanoat zonalarini oshib borilishi va loyihalarni sohalar kesimida ortib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Misol uchun bu yerda charm poyabzal, elektrotexnika, mebel sozlik, oziq-ovqat, to'qimachilik, qurilish materiallarini nimalarini ko'rishimiz mumkin? Oshib borayotgan loyihalar sonini charm poyabzalda 33 ta, elektrotexnikada 57 ta, mebel sozlikda 161 ta, oziq-ovqatda 162 ta, to'qimachilikda 279 ta va qurilish materiallarida 402 ta loyihalar amalga oshirilayotganini ko'rishimiz mumkin. Yana shuningdek kichik sanoat zonalarini tashkil etishdagi asosiy muammolar bo'yicha ozgina izlanishlar olib bordim. Shuning buning natijasida ayrim hududlar sanoat ishlab chiqarish bo'yicha malakali kadrlar yetishmasligi, ilg'or xorijiy uskuna va texnologiyalar asosida biznesni boshlash uchun boshlang'ich mablag'lar yetishmasligi tadbirkorlarda hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlanganlik darajasiga ko'ra kichik sanoat zonalarini turlarga ajratish asosida hududlar bo'yicha joylashtirishning ilmiy asoslangan tartib qoidasi mavjud emasligi, kichik sanoat zonalarining ichida loyihalarni tanlov asosida joylashtirish, ularning texnik, ekologik, iqtisodiy va ijtimoiy tomonlarini e'tiborga olinuvchi yagona mezonlar tizimi ishlab chiqilmaganligini ko'rishimiz mumkin. Bular bo'yicha ozgina o'zim yana yechim taklif nima qildim taqdimot davomida. Birinchi, ayrim hududlar sanoat ishlab chiqarish malakali kadrlar bo'yicha oliy ta'lim va ilmiy tadqiqotlar institutlari bilan shartnoma asosida masofaviy o'quv tizimini joriy etish.
moliyaviy boshqarish badallarini shakllantirishda davlat xususiy sherikchiligi asosida va tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash jamg'armasini jalb etgan holda xorijiy uskuna innovatsiya texnologiyasida biznesni boshlashga moliyaviy ko'maklashuv hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlanganlik darajasiga ko'ra kichik sanoat zonalarida turlarga ajratish asosida hududlar bo'yicha joylashtirishning ilmiy asoslangan tartib qoidasini ishlab chiqarish kichik sanoat zonalari ichida loyihalarni tanlov asosida joylashtirishda ularning texnik, ekologik, iqtisodiy va ijtimoiy tomonlarini e'tiborga olinuvchi yagona mezonlarni tashkil etish. Shu bilan taqdimotim nihoyasiga yetdi. Agar savollaringiz bo'lsa. Rahmat. Marhamat, komissiya a'zolari savollarga o'tamiz. Javob bergan Ravshanovich, mana shu muammolarni sanab o'tdingiz. Lekin eng katta muammo qolib ketganda o'sha qaysi deb o'ylaysiz? Kichik sanoat zonalarini tashkil etishda eng katta muammo qaysi muammo? Endi men hududda ozgina uzoq muddat ishlamaganman, lekin 1 yil faoliyat olib bordim. Hududda asosiy muammo malakali kadrlar bilan asosiy mablag'lar yetishmasligi kuzatilyapti. Eng katta muammo tadbirkorlikni amalga oshirishda. Menimcha kredit masalalarida hozir kredit yo'nalishida hech qanday muammo yo'q. Agar kichik sanoat zonasiga kirgan bo'lsa, demak, yurga zalogi bo'lsa, tegishli hujjatlar rasmiylashtirsa, demak, garovi bo'lsa, ajratiladi, hech qanday masala yo'q. Umuman kichik sanoat zonalaridagi tashkil etishda eng katta muammo bu yer masalasi. Yer maydonlari infratuzilmaga yaqin bo'lgan yer maydonlarini yo'qligi eng katta masala. Shuning uchun davlatimiz rahbari o'sha qishloq xo'jaligida foydalanadigan past ball bonitetli yerlarni o'sha infratuzilmaga yaqin bo'lgan joylardan ajratib foydalanishga ruxsat berganlar. Endi mana siz bizni vazirligimizda avvalam ishlagan ekansiz. 2014-2015 yillarda endi bizni vazirligimizni siyosatini yaxshi bilasiz. Demak, investitsiya dasturi bo'yicha ishlagansiz. Tarkibi o'zgartirish. Mana shu ko'p narsalardan xabaringiz bor. Keyin investitsiya va tashqi savdo vazirligiga o'tib ishlagansiz. Mana ishlayotgan bo'lsangiz, kichik sanoat zonalaridagi yer maydonlarini lotlarga qo'yib, auksionga sotish o'zi belgilab qo'yildi-da. Shuni qanday qaraysiz shuni? Avvalambor tadbirkor mablag' yetishishi kerak. Agar mablag' tomonlama, moliyaviy imkoniyati past bo'lgan tadbirkorni menimcha qo'yish amaliyot oshirish tavakkalchilik darajasi kam hisoblaymanda bunaqa tadbirkorlarga. Yuqori tavakkalchilikka riskka yo'l qo'ygan bo'lamiz agar. Qanday oddiyroq tushuntiring? Siz o'zingiz bironta kichik sanoat zonasini borib ko'rgansizmi biron joyda? Yo'q, sanoat zonasi bilan ishlamaganman. Uni ishlash shart emas, просто borib ko'rsa ham bo'ladi. U kichik sanoat zonasini o'zi afzalligi nima? Nima uchun uni kichik sanoat zonasi deymiz? Nega uni tashkil qilyapmiz? Avvalambor o'sha hududlardagi kichik sanoat zonalarini tashkil etishimizda asosiy maqsad men o'ylashimcha hududlarda ishsizlikni va eksportbop mahsulotlarni ishlab chiqarish asosiy maqsad. O'sha eksportbop mahsulotlarni ishlab chiqaruvchi tadbirkor nega o'zini loyihasini yoki biznesi yoki tadbirkorligini o'sha kichik sanoat zonasida tashkil qilyapti? Sabab nima? Chunki davlat infratuzilma obyektlarini yaratib beryapti o'sha hududda. To'g'ri. Nimaga vazirlikdan ketdingiz? Men nima sal mavzudan chetdan bo'lsa ham nima qilay? Hozir Rahimov Poshsha fermer xo'jaligida ishlayapsiz. Bu tadbirkorligimiz oilaviy tadbirkorlik, o'shaning uchun oilaviy sabablarga ko'ra bu yoqqa Xorazmga ketgandim. Boshqa savol yo'q, marhamat.
Merhamet, yine kimde savollar var? Komissiya a'zolaridan. Mikrofon yoqib gapiringlar, eshitilmayapti. Kimda savollar bor? Savollar bormi yana Vaqtxon Akulovich? Vaqtxon Akulovich. Mutaxassislaringizda. Ketdilar hozir. Marhamat, Abdulazim. Abdulazim, marhamat. Savol bor edi. Mazkur kichik sanoat zonalari o'zi qanaqa yer maydonlarida tashkil qilinadi? Jahon tajribasini ham agar men hozir o'rganib yani chiqdim. Jahon tajribasida Greenfield bilan Brownfieldda olib borilar ekan. Ya'ni yashil maydon va past rentabilli yoki samarasiz bo'sh turgan obyektlarda olib borilar ekan. Ya'ni bizda ham o'zim guvoh bo'lganim o'sha Xorazm viloyatida boya aytish esimdan chiqdi. Bo'sh hududda bitta joyda ko'rganman, bo'sh hudud, lekin hali infrastruktura obyektlari yaratilmagan va bo'sh turgan sanoat korxonalari joyida ham kichik sanoat zonalari tashkil etilyapti. Yana bir savol, kichik sanoat zonalarini rivojlantirish bo'yicha boshqarish bo'yicha yagona direksiya tashkil qilingan har bir viloyatda. Shunday. Bu direksiyalarni vazifalari nimadan iborat? Vazifalari o'sha direksiyani kichik sanoat zonalarini rahbarlarini tayinlash, lavozimdan ozod etish va loyihalarni tanlov asosida ko'rib chiqish, loyihalarni tanlab olish, o'sha narsalarni bilaman. Bo'ldi, men boshqa savolim bilmayman. Gulnora, boshqa savol yo'q. Rahmat. Bo'lmasa mani kichkina savolim bor. Mana ma'lumotnomangizda rus ingliz tili darajasini aytib bera olasizmi? Sertifikatlaringiz bormi? Aha, sertifikatlaringiz yo'q demak. Yo'q. Ingliz tili, rus tilida o'rta darajada. Rahmat. Komissiya a'zolarida boshqa savollar bo'lmasa, oxirgi yakuniy savolimni beraman. Demak, siz bizani mana shu suhbat jarayonimizga bergan savollarimizga qanaqadir e'tirozlaringiz bormi? Yo'q. Tartibga so'rayman shu savolni berishim kerak. Bo'lmasam suhbat o'z nihoyasiga yetdi. Sizga omad tilaymiz. Suhbat natijalarini natijalarini demak kabinetda ko'rasiz, shaxsiy kabinetingizda yoki siz bilan ulanishadi xodimlarimiz. Rahmat, omad tilaymiz sizga. Xo'p, rahmat.